O'zbekistonda yangilik: endi натяжной потолок ingiz yirtiladigan bo'lsa, buni yangisiga almashtirish hojati yo'q. Bizda buni yechimi bor. Video davomida qo'yib ketamiz, tomosha qiling. Hamda натяжной потолок ka tig' tegsa, yirtilib ketadi degan akalarga maxsus video bo'ladi. Ko'rganingizdek, yirtildi. Кольцо ni olamiz. Qo'yamiz. Qatishini ozgina kutamiz. Ko'rib turganingizdek, yirtilgan joyimiz tayyor bo'ldi. Декоративный яма berdik. Buni boshqa yo'li yo'q. Shu qatorda уже Akfixdan voz kechish payti keldi. Kelaylardan foydalanishingizni maslahat beraman. Kimga shunaqa hamyonbop va sifatli натяжной потолок yamash, yangi tortish xizmati kerak bo'lsa, bizga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Kafolati 15 yil.